Qilyapti. Voy o'lay deyman. Qanisi shunaqa ishlar. Coca-Cola. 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 Acola. No'mon tog'a, chidolmayman, No'mon tog'a, chidolmayman. O'g'lingizni birinchi o'rinda sog'lig'i haqida aytmoqchiman. Men oshnasi bo'lib turib, chetini ochaman hozir, qarab turingmi? Birinchi o'rinda ichyapti. Yo'q. Ikkinchi o'rinda chekyapti. Voy, tavba qildim. Uchinchi o'rinda nos tortib три в одном qilyapti. Voy o'lay deyman. Qanisi shunaqa ishlar qilsam, man buyog'iga ketolman. To'xta. Dada, men ichkariga kirib turay. Shoshma, og'ayning kelyapti. Assalomu alaykum, tog'a. Assalomu alaykum, tog'a. Bitta gapni aytaman deyapman. Tilim sepidan chiqib ketay deyapti. Ayt, o'g'lim. Yangi yil kuni o'g'lingiz fonus uchirgan, birovni tomiga tushib yonib ketgan. Hozir kabeshda yig'lab o'tib ketdi bechora. Voy o'lay deyman. O'g'lingiz telefonini olib bersangiz, men o'g'lingizni qanaqa behayoligini isbotlab bermasam, Telefonni olib kel. Telefon, telefon, mana telefon. Google tarixiga kiramiz, mo'ni qarang. Mo'ni qarang. Adib Brothersning qisqa hikoyalarini ko'ramiz. Nima edi bu? Voy o'lay deyman. Shunaqa ishlar qilib yuribsanmi? To'xta. Sen qo'ya kalta ishi.